Kechirim Bittadan praktikasi, qo'lingizga olib передача kechirish kerak deb. Ha, hozir biza bu podkastni, assalomu alaykum hammaga, podkastni случайный boshladik, lekin rosa foydali bo'ladi. Dilbar opam bizani ofisimizda ishlaydilar. Bu ekspertlarimiz bilan savollarga hozir javob beramiz. Mavzuyimiz kechirish. Kechirish o'zi shartmi? Biza bilan birga Iymon opa, mikrofonni olib anaqa qilavering, o'zingiz qanaqa yo'nalishda psixologsiz? Assalomu alaykum hammaga. Mani yo'nalishim ona va bola yo'nalishi и Amaliy klassik psixologiya bo'yicha ezoterik, ozgina ezoterik psixologiya и matritsa tahlili bo'yicha. Noyob bilimlar bo'yicha. И bular Gulnora opam. Mani ismim Hamrayeva Gulnora. Да, man Gestalt psixologman, psixolog. Gestalt terapevtman. Да. Bular Dilbar opamlar hozir biza bilan bizani ofisimizda ishlaydilar. Bular, Shahnoza opa, o'zingizni официальный tanishtiring. Siz hamma taniydi. Shahnoza Shairovna, qalbshunos va yoga trener, pedagog psixologda. Endi Nargiz opam. Madarova Nargiza, pedagog, psixolog, defektologman. Bolalar, o'smirlar va ayollar bilan ishlayman, amaliy psixologman. Xullas, mana shu kuchli psixologlarimizdan hozir alohida alohida bularga savollarga javob bo'ladi и sizlarga ham javob bo'ladi. Tayyormisiz, Dilbar opa? Mikrofonni qo'linglarga olib gapirasizlar. Savolim, man kechirishni xohlayman, lekin kechirsam ozginadan keyin yana aybdorlik ehsos, san aybdorsan degan anaqa bo'ladi. Ayblashadimi? Ayblashadi, ha, ayblashadida, bu yerda mani aybim bo'lmasa ham qayerdandir gaplar eshitilib qolib, mani shu ayblashaverishi menga yoqmaydi. И keyin shuni man nimaga kechirdim, и bular yana qaytadan mani mana shunaqa yomonlik qilishmoqchimi? Zarba berishyapti menga deb. Hozir sani sharga o'xshab puflab anavi трескаться qiladigan oxirgi joyi boru, o'shanaqa bo'lib turibdilarda manimcha. Gapirayotganlarida ham bilinib turibdi. Bu nimadan bu? Avvalambor, endi bilmadim, odam tilida bo'ladimi mani gapim hozir, yo'qmi, lekin inson o'zidan uzoqlashib ketganda va inson o'zini judayam ichidan juda ko'p ayblab yuborganda, ya'ni o'zini kamsitganda bo'ladi. Tushunyapman, bu yerda kechirim haqida biza gapiryapmiz. Kechirish shart va majbur, to'g'ri qilgansiz kechirib, lekin kechirimni ko'pincha bizani ayollar aqldan qiladi, типа Olloh roziligi uchun deydi, lekin hech qachon qalbidan o'chmaydi. Qizlar, 60 yosh, 70 yosh, 80 yoshga borgan onaxonlardan biroz so'rasanglar, o'zi shundoq dardini dasturxon qilib beradi. Nega? Chunki u kechirmagan, ya'ni kechirmagan, qalbdan kechirmagan. Aqldan kechirdim deydi, lekin ichida o'sha dog'i turadi. Nega sizni yana qayta qayta ayblashadi? Chunki siz o'sha qalbingizdagi dog'ingiz, ya'ni siz o'zingizni aybdor ko'p his qilasizda, tushunyapsizmi? A ular aks bo'lib sizni ayblayverishadi, ya'ni ichki dunyoyingizda qalbingizni, o'zingizni asliyatingizni juda ko'p o'zingiz ayblaysiz. Qayerdadir yaxshi emassiz, qayerdadir oxirigacha a'lochi emassiz, onalikda a'lochi emassiz, ayollikda a'lochi emassiz, ya'ni kelinlikda a'lochi emassiz, qizlikda, farzandlikda a'lochi emas. Ya'ni bu faqat sizniki emas, bu hamma, ko'p ayollarda shunaqa, ya'ni o'zidan a'lochi bo'lishi talab qiladi, lekin uni qilolmagani uchun o'zini ayblashga tushib ketadi va ichida shu alam, nafrati, alami ko'payib ketadi. И uni orqasidan atrofidagilar shunaqa ko'zgu bo'lib berishadi. Kechirim nega kerak bizaga? Qalbdan kechirim nega kerak? Chunki siz o'zingizni o'zingiz yakson qilish bilan shug'ullanayotgan bo'lasiz. Siz xafa bo'lsangiz, sizni qalbingizdagi ozor sizni xafa qilgan degan insoningizni hech qanaqa reaksiya qilmasligi mumkin, lekin. O'zingizni самоуничтожение deydiyu, ichidan yemirishga olib keladi. Bugungi hozir mana sharga mundoq, ana mundoq ninani tiqsa portillab ketadigan, ya'ni ko'ryapsizmi, siz go'zal ayolsiz, chiroyli kiyingansiz, yaxshi yuribsiz da, hech kim tashqaridan buni g'ami anduhi bor demasligi mumkin, lekin ichingiz to'lib turibdi. И bunaqa ayollar, к сожалению, afsuski, ну, ko'pda. Mayli, endi 100% demayman, lekin bor. O'shaning uchun psixologlarni har xil gapirishligi mumkin, qalbshunoslarni har xil gapirishligi mumkin, lekin o'sha yerga borib, to'g'ri, zikr bor, istig'forlar bor, qilinglar, qizlar, lekin undan tashqari qalbingizni boshqa yo'l bilan, mutaxassislar bilan qalb go'zalligiga kelib olish uchun qalb tozalash kerak. Ana o'shanda siz yengillikka kelasiz. И siz aytayotgan go'zal go'zal ayollar chiroyli yuribdiyu, siz ham shunaqa qushdek yengil yurishni boshlaysiz, inshaalloh. Man hozirda, rahmat, Shahnoza, davom ettirmoqchiman ozgina ilmiy tomondan, miya вообще qanaqa ishlashi to'g'risida. Вот juda ko'p aytiladi, psixologiyada ham, dinda ham kechirish kerak, kechirish kerak, kechirimli bo'lish kerak deyiladi da, lekin bizni kechira olmaymiz. Nega? Chunki o'sha vaqtida qalbimiz og'rigan, dilimizni og'ritishganda bizga juda qattiq ta'sir qilgan u narsa. Lekin miyani shunaqa, miya shunaqa ishlarkanki, mana sizni miyangiz sizni ota onangizni ham tanimaydi, farzandlaringizni ham tanimaydi, qaynona qaynotangiz, atrof ishxonangizdagilarni, mana hozir bizani ham sizni miyangiz tanimaydi. Faqat o'zingiz. Miyangiz uchun siz хозяйка siz, siz egasisiz, tushunyapsizmi? И shunda agarda siz boshqa insonni kechira olmasangiz, sizni miyangiz "San o'zingni o'zing kechirmayapsan" deydi. Agar siz shu narsani tushunsangiz, siz fokusingizni shundoq olasizda, o'zingizga o'girasiz. "Man hozir birovni emas, o'zimni kechirishim uchun muhim ekan bu kechirim" deysiz. Ana o'shanda siz boshqacha уже fikrlab, odamlarni kechirishingiz ham уже osonroq bo'ladida. Chunki agar siz hozir kechirmasangiz, bu energiya mana aybdorlik hissi bo'ladimi, g'azab, nafrat, alam bo'ladimi, hamma his tuyg'ularingiz u energiya. И bu energiya chiqish yo'lini qidiradi. Agar siz uni ovoza qilib, baqir chaqir qilib, urushib chiqazmasangiz, chunki siz juda chiroyli tarbiya olgansiz, odobli, axloqli ayolsiz и, ну, как бы yaxshi so'zlar bilan so'zlashasiz, lekin hech qachon g'azabingizni ko'rsatmaysiz, to'g'rimi? И тогда bu his tuyg'ularingiz sizdan chiqish yo'lini qidiradi organlaringiz orqali, tushunyapsizmi? И nima uchun hozir judayam kasalliklar ko'p? Nima uchun mana rak degani nafrat, ya'ni man nafratlanaman, man kechira olmayman, man hech kimni kechira olmayman. Agar siz shu narsani tushunsangiz, siz xohlaysizmi uzoq umr ko'rishni, siz xohlaysizmi sog'lom yashashni? Unda avvalambor o'zingizni kechira olasizmi hozir aynan mana shu holatga o'zingizni olib kelganingiz uchun? Молодец. Yig'lang da, chiqazing, chiqazing yaxshilab. Ko'rdingizmi, qalbingiz o'kirib yig'lagingiz kelyapti, dohillab baqirgisi kelyapti, lekin siz yillar davomida buni ushlab yurgansiz ichingizda, tushunyapsizmi? Bo'ldi, уже ushlab yurishingiz kerak emas, уже bu narsani tashqariga chiqarish vaqti keldi. Yig'lashni qarang, mana shunaqa paytda yig'lashda "Voy, yig'latishyapti" deb qabul qilishadida. Aslida biza xursand bo'lamiz inson yig'lasa. Bilasizlarmi nimaga? Chunki u yengillashayotganini alomati. U qalbga yetib bordi shu gaplar, qalb uni yig'i bilan chiqazib yuboryapti. Ertaga boshqa organni kasalligi bilan chiqazish shart emas, yig'i bilan chiqib ketsin. O'shaning uchun endi bilmadim, man xursand Tozalanish bo'lasan. jarayonida. Bu hech qachon, mana даже yaqin insonimizni yo'qotamiz-ku, "Yig'lamanglar" deyishadi. Скорый chaqirmaylik, qizlar, sekin. Yo'q, скорый chaqirib, bu yerda qarang, ekspertlar bilan o'tiribdilar. Ekspertlarda hech qachon скорый chaqirilmaydi, O'zi chunki tayyor. ularda chuqur ishlov ketadi. Вот, поэтому hech qachon "Yig'lamagin" deb to'xtatishimiz Наоборот, kerak emas. Hozir "Yig'lavar, chiqazvar tashqariga" deb bizni nima qilishimiz kerak. Qancha hissiyot chiqsa, shuncha yaxshi. Nargiz opam gapirsinlar, ular anaqa keldilar fikr сразу ularga. Aha, xo'p. Hozir men ham Shahnoza opam bilan Gulnora opam gapiga qo'shilaman va judayam hozir kuchli jarayon bo'lyapti. Shu yerda men ham ong osti va установка larga qaragan bo'lardimda. Bolalikda shu programmalarda katta bo'lgan inson har safar kechirganda yaxshi ishonchi bo'ladi. Mana shu safar yaxshi bo'ladi. Mana shu safar tushundi, bo'ldi. Endi bundan buyog'iga yaxshi bo'ladi deydi. Lekin bu sikl yana qaytariladi. Yana xuddi shu vaziyat bo'lganda yana aybdor holatga ayol o'zi tushadida, chunki ichki установка bor bolalikda, shu sen aybdorsan, sen mana shunday qilganliging uchun, mana shunday bo'lmaganliging uchun mana shu vaziyat kelib chiqdi degan holatdan yana aybdorlik hissi keladi. Xuddiki shunday psixika o'zini aybdor his qilaverganligi uchun bundan chiqayotgan energiya maydon, boshqa odamlar ham shu energiyani o'qiganligi uchun sizga sen aybdorsan deb aks bo'lib ko'rsatadi. Aynan shu yerda mana shu siklni qaytarilmasligi uchun ham avvalo o'zimizga qaytishimiz, tanamizni his qilishimiz va qayerdadir yig'lash kerak bo'lsa yig'lash, baqirish kerak bo'lsa baqirish. Bular chiqarishni boshlaganimizdan keyin vaziyatimiz sekin asta o'zgarish boshlaydi. 100% to'g'ri aytyaptilar. Hozir o'sha ong ostidagi iqrorliklar, bular hammasi bolalikdanda. To'g'ri, ruh o'zini yo'li nimasi deymiz, lekin bolalikda orttirilgan o'sha iqrorliklar, balkim ota onadan kelayotgan programmalar har xil bo'lishi mumkin, lekin o'sha iqrorliklar sabab o'sha iqrorliklarni poydevor bo'ladida, unga uni meni qurilib qoladi va u o'ylaydiki, bu manman deb o'ylaydi. Rostdan ular tashqaridagi hamma ayblayotganlar, ular haq deb o'ylaydi. Aslida asliyatingiz unaqa emas. Asli mana misol uchun bolalikda katta qilayotganimizda farzandlarni oldin, hozir bilmadimu, oldin juda ko'p solishtirishgan. Ana xolangni qizini qara, ammangni qizini qara, o'rtog'ingni qara, u yoq bu yoq. И bolada неполноценность, ya'ni man yetarlicha yaxshi emasman degan programma, iqrorlik qoladi. Programma bu nima? Bu xuddi kompyuterga kirgizgan yo telefoningizga kirgizgan programmangiz. Ya'ni bolada, farzandida man yaxshi emasman degan programma va bu programma butun umr ishlaydi ayollar uchun. Har gal o'zini aybdor his qiladi, har gal o'zini yetarlicha yaxshi emas deb biladi. Хотя sizni Olloh sevib yaratgan, sizni boricha mukammal yaratgan, lekin bilar bilmay programmangiz ishlagani uchun o'zingiz ichingizdan aybingizni qidiraverasiz, aybingizni topverasiz va atrofingizdagilar sizga yana ham yordamlashaveradi. Endi Imon opamni ham eshitaylik. Imon opam boshqacharoq yondashadilar hozir. Keyin tugatamiz. Agarda kommentda sizlar ham savolinglar bo'lsa, yozib ketsanglar, sizlar uchun alohida podkast uyushtiramiz, chaqiramiz sizlarni ham. И savollarni, sizlarni savolinglarga bular javob berishadi kommentda. Imon opa, qanaqa yondashasiz? Xo'p, man nima bularga taqdir matritsasi bo'yicha tahlil qilib beraman. Nimaga hayotida bunaqa tajribalar o'tgani uchun. Nilufar opa edi. Dilbar opa. Eng birinchi navbatda siz 14 energiyada ostida tug'ilgansiz. Sizni portretingiz o'zi ichidan judayam ichiga yutadigan, Allohni ichidan chuqur his qiladigan, ichki intuitsiyasi judayam kuchli ayolsiz. Hamma sizni ko'rganda bir xotirjamlikni, bir sokin insonni ko'radi va siz har doim atrofingizda bo'layotgan voqealarni oldindan his qilish qobiliyatiga egasiz. Shuni sezib turasiz. Va sizda shunaqa talant berilganki, Alloh sizni har doim Alloh erkatoyi bo'lib tug'ilgansizki, har doim sizni o'zi qo'llab-quvvatlaydi, nimadir xohlasangiz, shunaqangi oson keladi, yetkazib keladi. Allohga qachonki yuzlanganingizda bu sizga shunaqangi tez amalga oshib keladi. Bu siz talantlaringizda kelgan va talantingizda ruhiy ustozlik kelgan. Hozirgi kasbingiz nima? Lekin siz talantingizni shunaqangi qobiliyatga egasizki, siz zo'r ustoz bo'la olasiz. Qaysidir kasbni judayam mukammal o'rganib, uni mukammal, ya'ni o'rgatish qobiliyatiga egasiz. Balki masalan, hattoki shu kasbingizda ham hamma narsani tartib bilan, tozalik bilan, go'zallik bilan qila olasizki, va buni. Qachonki kimgadir, balki farzandingizga ham, oiladan o'rgatganingizda shunaqangi zo'r o'rgatib qo'ya olasiz, anglatib o'rgatish qobiliyatiga egasiz va sizni potensial kuch bergan. Shunaqangi g'oyalaringiz keng, erkin odamsiz. Qachonki agar sizni kimdir aynan siquvga olsa yoki qanaqadir xo'jayinlik qilsa, bosim bersa, o'zingizni judayam qafasdagi qushdek his qilasiz va bu sizni judayam ichingizdan qiynaydi, ichingizdan yopilib qolasiz va buni natijasida o'sha ortiqcha vazn, ko'p kasalliklar, stresslar olishingiz mumkin. Endi sog'liq karmangizga keladigan bo'lsak, sizda to'qqizinchi energiya bor ekan. Bu to'qqizinchi energiya aslida donolik, aqllilik, bag'ri kenglik va siz shunaqangi bilimlarga, masalan, o'qib o'rganadigan bilimlarga judayam qobiliyatingiz bor. Agar siz buni hayotingizda plyusda ishlatayotgan bo'lsangiz, bular sizga judayam yaxshi ishlab beradi, lekin minusga tushganingizda xuddi shunaqa o'zingizni pastga urasiz, o'zingizni solishtirasiz, o'zingizni kechirolmaysiz, Allohdan uzoqlashib ketasiz, yolg'iz qolishingiz keladi, judayam yolg'iz bo'lib, o'zingizni qobig'ingizga o'ralib qolasiz. Va sizda, demak, sevgi sehrlar 14 nima ekan, oktyabr ekan. Sevgi sehrlar ekan karmangizda. Bu hayotingizda eng yaxshi ko'rgan insonlaringiz bilan sinalasiz. Shunisi yomonda. Eng yaxshi ko'rgan insonlaringiz bilan sinalasiz, lekin aynan missiyangizda yuribsiz ekan. 12 energiyasi xalqqa xizmat qilish uchun, o'sha hammaga yordam berish uchun kelgansiz va aynan, masalan, o'sha kasbingiz orqali ham bemalol judayam ko'p insonlarga yordam bera olasiz. И karmangiz bilan alohida ishlashingiz kerak, aynan o'sha kechirish bo'yicha, sevgan insonlaringiz bilan sinalishingiz bo'yicha. Bu eng avvalo bular aytgandek, mana opalarimiz aytgandek, hamma gaplariga amal qilib, boshqa kechirish qoidalarini eng birinchi navbatda o'zingizga qaratib fokusni kechirishingiz judayam muhim rol o'ynaydi. Munosabatlarda aynan, masalan, aytib o'tmoqchiman, kechirolmaysiz, bu onalik munosabat sizga judayam muhim. Siz imperatritsa bo'lib kelgansiz. Qachonki siz judayam mehribonsiz, ochiq qo'lsiz, bag'ri kengsiz, ayniqsa farzandlaringiz bilan judayam yaxshi ona bo'lishingiz judayam talab etiladi, ko'p farzandli bo'lishingiz, sizni qo'lingiz nimagaki tegsa, gullab yashnab ketadigan qobiliyatlarga egasizda. O'shalarni o'z vaqtida qilsangiz, munosabatlaringiz har doim joyida bo'ladi. Dilbar opa, xonamizga kirganingizdan afsuslanmayapsizmi? Yuring deb chaqirib olib kirdimda sizlarga. Bizni podkast qilyapmiz, yuring, qahramon kerak deb. Qanaqa his qilyapsiz o'zingizni? Yordam berdimi? Ozgina 15 minutlik podkastimiz o'zi. Yordam berdimi? Ha, yordam berdi. Lekin shu mana shu hozir bularni aytishlari bo'yicha, shu jigarlar bilan silanasiz deyotganlari, bu hayotda bo'lyaptida. O'sha taraflama manga qiyinchilik bo'layotgani, nima deydi, ha, to'g'ri aytyaptilarda, o'shani topib beryaptilar. И keyin onalik mehri deyaptilaryu, onam vaqtli olamdan o'tganlari uchun balkim man shu narsani his qilmasdirman, lekin farzandlarimga yaxshi ona bo'lishga harakat qilamanda, lekin qayerdadir xatolik qilib qo'yamanki, bir paytda farzandlarim aytganimni qilmay qo'yadida, ayniqsa o'g'il bolalar. Qizim aytganimni qiladi. Qizim hozir o'smir yoshda bo'lgani uchun ko'proq mani yaxshi tushunyapti, ayol kishi bo'layotgani uchun, balki qiz bola bo'layotgani uchun. Ha. Mikrofon edi. Ha. Chiqillab qoladi. Ha. O'sha taraflama balkim yaxshi ona bo'lolmayotgandirman. Ko'p narsani angladingiz, Dilbar opa. Sizga yechim berishdi. Qancha shu 15 minutda katta yechimlar berib tashlashdi. Bizani xonaga tez-tez kirib tursangiz, podkastlarimizda qatnashib tursangiz Xudo xohlasa. va davomiy YouTube'dagilarga ham yordam Xudo beramiz. xohlasa. Agar bugungi suhbatimiz yoqqan bo'lsa, sizlar nimadirlar anglagan bo'lsanglar, hamma ekspertimizni данные larini video tagida qoldiramiz. Davomiy biz podkast qo'yib boramiz, kuzatib turinglar. Rahmat.